Faol yoshlarga imtiyoz eshiklari yanada keng ochilmoqda. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ayni jihatlarini qamlab olgan bo'lib, uning ijrosini ta'minlashda asosiy e'tibor o'g'il qizlarning biznes tashabbuslari, yangi g'oyalari, loyihalarni ro'yobga chiqarishga ko'maklashish va qo'llab-quvvatlashga qaratilmoqda. Yigit qizlar mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan mutaxassisliklar va biznes yuritish ko'nikmalariga o'qitilmoqda. Umuman maqsad ularning jamiyatdan munosib o'rin egallashlariga sharoit yaratish, yoshlar muammolarini chuqur o'rganish va tahlil qilishga qaratilmoqda. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ijrosi bo'yicha bugun respublikamizning barcha hududida qizg'in ish olib borilmoqda. Ajratilayotgan kreditlar hisobiga yosh ishbilarmonlar o'z g'oya va maqsadlarini katta ishonch bilan amalga oshirishmoqda. Jumladan, shu kungacha respublika bo'yicha 2354 ta loyiha uchun 283 milliard 866.6 million so'm mablag' ajratilgan bo'lib, uning hisobiga joylarda 12259 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Namangan viloyati Haqlobod shahrida istiqomat qiluvchi Temurbek Mo'minov Rossiya, Ukraina, Belarus davlatidan zotdor quyonlarni olib kelib, quyonchilikka ixtisoslashgan Omadbek Bo'stoni fermer xo'jaligini tashkil etdi. Biroq uni rivojlantirish uchun yetarli mablag' topilmayotgandi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturining qabul qilinishi ayni muddao bo'ldi va u 500 million so'm imtiyozli kredit olib, ishi yurishib ketdi. Hozirda Yoshlar ittifoqi orqali 600 million so'm kredit oldik quyonchilik yo'nalishini rivojlantirish uchun. Hozirda 150 bosh quyonimiz bor. Teri yo'nalishida Belarusiyadan olib keldik. Go'sht yo'nalishida Ukraina, Rossiya davlatlaridan hozir olib kelyapmiz. Bir yilda o'rtacha quyon 7 marta ko'payadi. 3 oyda 60 million so'm daromad olsangiz bo'ladi. Uje 1000 ta quyondan 60 million degani. Uje oyiga 20 milliondan o'rtacha daromad qoladi degani. Kelgusida terini ham, go'shtni ham eksport qilmoqchimiz. Namangan shahridagi yoshlar markazi o'tkazilgan ko'rgazmada bugungi kunga qadar dastur doirasida imtiyozli kredit olib, o'z faoliyatlarini yo'lga qo'ygan 60 nafar yosh tadbirkorlar ishtirok etdi. Korxonamiz asosan mebel ishlab chiqarishga asoslangan. Korxonamizni rivojlantirish maqsadida yoshlar kelajagimiz dasturi ostida imtiyozli 700 million kredit oldik. Biz shu kreditlardan foydalangan holda yangi dastgohlar olib kelib, ishlab chiqarayotgan mebellarimiz sifatini yana ham oshirib, ishlab chiqarish turlarimizni ko'paytirdik. Hozirgi kunda ishchilarimiz soni 15 tadan ortdi. Maqsadimiz kelajakda yana ham ishchi o'rinlarini ko'paytirish. Ya'ni zamon talablariga javob beradigan mebel jihozlarini ta'minlab xalqimizga yetkazib berish. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, o'tgan davr mobaynida Namangan viloyatida 132 ta loyiha uchun 30 milliard 222 million so'm mablag' ajratilgan bo'lib, uning hisobiga joylarda 1162 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Dastur ijrosi bo'yicha Qashqadaryo viloyatida ham muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Kasbi tumanida ham bir nechta yosh tadbirkorlar imtiyozli kredit asosida o'z faoliyatlarini boshlashdi. Oqqamish mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Qahramon Abdurahmonov 300 million so'm miqdordagi imtiyozli kredit hisobiga kichik korxona tashkil etdi va ishsiz yurgan 5 nafar yoshni ish bilan ta'minladi. O'sha 300 million so'mlik kredit mablag'lariga mana ko'rib turganlaringizdek mana turli xil mana elektr dvigatellarni ta'minlash uskunalarini olib keldik. Hozirgi kunda bu seximizdan tashqari ishchi o'rnini yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida birinchi navbatda tikuv sexlari ochib va tumanimizdagi bo'sh yurgan xotin-qizlarga yangi imkoniyati bor oilalarga masalan qo'lidan chiqish keladigan oilalarga tikish sirlarini o'rgatib, shu yerni o'zida ish bilan ta'minlash. Kasbi tumani Maymanoq shaharchasida joylashgan mana bu non ishlab chiqarish sexi yosh tadbirkor Bobur O'lmasovga tegishli. U dastur asosida berilgan 50 million so'm miqdordagi imtiyozli kredit evaziga tadbirkorlik faoliyatini kengaytirib, 7 ta yangi ish o'rnini yaratdi. Toshkent bank kollejini bank buxgalteriya bo'limini tugatib kelib, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqchi bo'ldim. To'g'risi bu tadbirkorlik faoliyat bilan shug'ullanish uchun menda yetarli mablag' yo'q edi. Yoshlar ittifoqi jamg'armasi bor ekan. Loyihani ko'rsatdim. Ular menga hech qanday qiyinchiliksiz 3 kun davomida menga 50 million so'm kreditni chiqarib berishdi. 7% 1 yil imtiyozli davrda. Mana shu joyda non mahsulotlar ishlab chiqarishni yaqinda yo'lga qo'ydik. Mirishkor tumani Chamanzor mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiluvchi Oqila Rajabova hudud xotin-qizlarining dilidagi ishni amalga oshirdi. O'z biznes rejasi asosida 80 million so'm imtiyozli kredit oldi va go'zallik salonini ochib, 3 nafar tengdoshini ish bilan ta'minladi. Bizning tumanda shunaqa go'zallik salonlarining soni kam bo'lgani sababli yoshlar ittifoqini yoshlar kelajagimiz
jamg'armasidan 80 million imtiyozli kredit olib, bugungi kunda tumanimizda Mohidir nomli go'zallik saloni ochdim. Bu salonni ochishimdan maqsad tumanimiz xotin-qizlariga avvalo e'tibor, yosh kelin-kuyovlarimizni shaharga bormasdan shu tumanni o'zida kelin liboslarini topib kiyishlari uchun mana shunaqa sharoitli salon ochdim. Umuman olganda, ayni paytgacha Qashqadaryo viloyatida 175 ta loyiha uchun 24 milliard 757.1 million so'm mablag' ajratilib, uning hisobiga joylarda 1329 ta yangi o'rinlari yaratildi. Imkoniyat va imtiyozlar tufayli mamlakatimiz yoshlari hayotida tub o'zgarishlar yuz bermoqda va ular yangi marralar sari ilg'or qadam tashlamoqda.